biz bu dunyoda nima uchun yashayapmiz yaxshilik uchun ibodat bo'lsayu birovga ozor bo'lsa birovni g'iybat qilsa olgan qarzini qaytarib bermasa keliniga ozor bersa qo'shnisiga ozor bersa ibodatimizga putur yetadi azizlar birinchi o'rinda inson qadri insonning zarariga kelganda hamma narsa to'xtaydi tahorat qilsa zararmi tayammum qilsin sajda qilsa qon bosimi oshib ketyaptimi ishora qilib o'qisin insonni zarariga kelganda hamma narsa to'xtaydi ro'za tutsa oshqozoni qand kasali bor fidyasini bersin sog'ligi ko'tarolmaydi bor olmaydi o'rniga mayli haj badal qilib boshqasi borsin birinchi o'rinda inson qadr insonni sog'ligi insonni borligi eng birinchi birlamchi narsa